Abdishi bolalar. Bir soat video chiqargan, bir soat bo'ldi. Bir soatga bila beshta so'roqni, mayli, bitta bo'lmabdi. Beshtadan so'radim. Hammasidan bitta bitta bo'lmabdi. Mayli, bitta bitta bo'lmabdi, lekin Abdushi xursandman, obunachilar. Xursand, xursand. Ko'rdinglarmi? Meni anavim ham, personajim ham xursandligidan o'ynayapti. Hamma aytganday o'sha survival bir soatga yana bitta video chiqdi. Do'stlar, bugun просто hozir 11dan 18 ta o'tdi. 13-14 minutlik video olaman. Chunki maktab bor. Men bitta qaytaman. Telegram kanalimni silkasini yaqinda joylayman. Abdushi. Abdushi, короче. Abdushi bolalarga. Hayron qoldim. Hayron qoldim. Abdushi hayron qoldim. Shu mana hozir 12 ta bo'ldi. Endi bir uyga joy tanlash kerak. Ungacha pauza qilib turaman, bo'lmasa yo video boyagiday qiziq emas, komga kirib ketdik, u yana to'zilib ketishi mumkin. Topdimda Abdushi bu video 1-2larga joylanadi. Uni maktabga ketaman debmanki, joylashga ham ancha vaqt ketadi. Soat ketadi. Ha, mana shu toza olay, mana shu quramiz. Mana tozalab bo'ldi, sal yarmini u omad tushibdi. Do'stlar, короче, mana shuga o'qinglar. Kichkinacha bo'lsa ham yaxshi, normal o'qinglar. Mana o'qinglar. Hamda shu rahbarlarga dadam buni kutmadim degan bilan keladilar. Hayron qoldim. Faqat bitta yetmabdi-da, men bitta like yetmabdi degani mana tayyor endi uyda mahlar. Hamda shu rahmatli. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Paket. Uyda bitirib olganimdan keyin pauza qilman. Unchalik bitirmayman, usti qora. Dushman qurib oldim. Mana qo'ysak, endi pastga qo'yamiz. Ustga deganda quruverish kerak edi ekanmi o'zi? Yetmadimi deyman. Yetmayapti. Abdushi yordam qilib borasizda endi. Yetmay qoldi pastga. Do'stlar, uchinchi qismda komga tushamiz. Yanami degan ekan. Harakat qilib kelaymi endi desa, bu qism jonim bilan bo'lmadi, uzr. Chunki sizlar pat-pat qilib yig'ib tayladinglar obunani. Ha, yig'ib taylaveringlar. Bugun kechga o'sha deganim bilan uchinchi qismga aniq chiqadi. Tiniq chiqadi. Iltimos, xafa bo'lib qolmanglar, jiyaninglar bilan chiqmang, jiyaningni olib chiqmang deb. Uzrdan rahmat qoldi. Yig'ib taylaveringlarchi. Uchinchi qismda jiyanim aniq chiqadi. Javob gapimga aniq chiqadi. Pat-pat qilib yig'ib taylaveringlarchi. Bugun kelganimdan keyin ko'raman, maktabga ketaman. Yig'ib taylasanglar, jiyanlarim yo'q, bir. Yig'ib Abdushi chotki jiyanim bilan surva qilib nasib bo'lsa mashina tepasini ham kattattiramiz yana. Keyin kom qilamiz o'zimizga alohida kom qilamiz. Hamma пиздец kom bo'ladi. Опять video olmaysiz. Опять videolar olmaysiz. Og'amizga shunday пиздец qolmaydi. Pat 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 qoplaymiz. Uy tayyor. Bitta qo'ramiz. Ya, ikkita bo'lib ketdi. Hali bittasini jiganiga beraman. Ustiga olaman. Ikkita yotoq tayyor. Men nima yasayman uni? Ikkita yasab qo'yay. Bitta, ikkita, ikkita. Endi nima yasayman uni? Men aniq ikkinchi qismda aniq chiqadi. Bugun kechga agar qilib tashlasangiz chiqaraman. Men nima yashayman uni? Ha, eshik yasayman uni. Temir eshik bo'lar ekan. Oddiy eshik bo'lmaydi. Avval mana ikkita. Ya borki menga. Hozir menga maydir olay. Mana bu bo'ldi. Yana bitta yo'q. Ha, endi yana bitta shora. Uchta bo'lsa yana bular. Bitta olib chiqsang qoldi. Mayli, o'zingga buyursa. Pastdan nima olib chiqay? Tosh bormikan? Voy, sifat tosh yo'q. Aha, kovlaymiz. Do'stlar, obunachilar, mana ko'rib turibsizlar. Mana ozgina qum olaylik, tagida olaylik. Farqi yo'q. Ko'proq qilib olsa o'zimizga yaxshi. Tepada ham bitadi. O'zlari yoqib turadi, o'chirib turadi, ko'zga ketadi. Birinchi qismga o'xshab. Ular 10 ta oldim tosh. Nasib bo'lsa, mana chiqarib yo'lakcha qilib qo'yish kerak. Qatir qutur, qatir quturdan ko'ra. Karatdan chiqish kerak. Nima qo'yib chiqar? Nima almashtirib olaman. Ya, bo'ldi, chiqdik. Ana do'stlar, mana chiqdik endi. Qani, ketdik. Bitta pechkacha yasalaylik. Va nah, o'zimda pechka bor edimi? Hech past qilib ko'rmabmiz pechkani. Ko'mir. Ko'rib bilaveringlar, u ko'p ko'mir chiqib. Uxlab olmayapti. Manadan kech tushyapti. Manadan hech tushyapti. Manadan biza pechka qo'ryapmiz. Mana qo'rmayotibdi. Do'stlar, pishib bo'lgandan keyin videoni yoqaman, chunki cho'zilib ham ketdi. Obunachilar, manadan quyosh charaqlab chiqdi. Lekin mana bu hali endi to'rtta qo'yib turaychi. Yettita bor. Voy, o'zi boya ayam olinma. Yetti ekanmi? Ikkita, uchta, to'rtta, besh, olti, yetti. Qanchata bor? Yettita bor ekan. Bo'lgandan keyin pauza yoqaman. Do'stlar, mana orzular bor. Har xil o'tlar tozalamizda fermaxona quramiz. Mana bu yerdan ana quramiz. Огород quramiz. Shular bilan mashhur bo'lib ketdi. Yana bitta olmos topish. Necha qism? 90 qism ham bo'lishi mumkin, 100 qism ham bo'lishi mumkin. 100 qism ham bo'lishi mumkin. Chunki nima 100 qism bo'ladi ham. Tayyor, o'yna tayyor. Mana nima 100 qism bo'ladi uchun olmos topish пиздец qiyin do'stlar. Nizr olamiga borish kerak garchi. Mana sabab qulf boshlaydi. Yo'q, Mana, bo'lin konga. Endi nima? Endi ikkinchi qavatni qurishni boshlaymiz bo'lmasa uyda. 2 minut 3 minut internet bo'ladimi deyman, nima bo'lib ketyapti? Nima ko'p video olmayapsan? 12, 13 video olasan lekin. Uzun video olasan, kirit, kirit deb qol. O'shani kiritolmayapman, shuning uchun qisqa video kelyapti. Yaxshi, normal videoda, do'stlar. Pat-pat tugab qolmay, 3 minut, 4 minutda video. Nechta bo'ldi? 15 ta bo'ldi. Tepasi hozir просто chiqib qo'ysa, shu bilan qolganidan tayyor. Ha, to'rtta, bitta, ikkita, uchta, to'rtta. To'rtta bo'ldi. Ammo to'rtta. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Bitta yo'q. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Uchta, ikkita qoldi. Mana bari uchib ketdi. Bitta, mana shu oson bo'ladi. Ketdik. Chiqish kerak. Voy, бля, do'stlar. Hammaga jigar kerak, hamma YouTube kerak. Bitta, ikkita bo'ldi. Voy, bilan nima tushib ketdim men? Mayli, mana shunday turib tursam hozircha zinaday bo'lib yig'ishtirib olamiz. Baribir tushib ketyapman. Mana bu tomon derazasi bo'lsa, eshik bo'ladi. Masalan, bunday qarasang, yana toiletga chiqib qaraysan. Ikkinchi qavat yoki meniki bo'ladi, yoki jiyanimniki bo'ladi. Menimcha, men olmasam qizg'anchilik qilib. Ikkinchi qavatga esa qiyin. Nima yarashun? Pat-pat tushish, chiqish, govna deb ketadi. Baribir qiynalib ketamiz. Sizlar bilan yana men bo'ldim. Sankobek deydi-ku. Sanko emas, Sanko. Sanko, Sanko. Sanko V yo'q do'stlar. V yo'q. V yo'q. O'zi Bobarayman men, Bobaray deb ism qo'yganman. Ismim va yoshim va qaysi viloyatga turishim va qaysi anaviga turishimni qaysi shahar nomga turishimni aytmayman-u, qaysi viloyatga turishimni aytaman. Ungacha xayr. Like bilan omana, mayli. Like bu safar 8 10 tagana mojna bo'lmay. Mojna qilmaydi. Hech bo'lmasa yana 80, 90, 9 ta obunadan keyin yangi video chiqadi. Ungacha xayr.